navbatdagi suhbatdoshimiz Osiyo chempionatida oltin medal sohibasi Sitora Turdibekova va uning murabbiyi Sharif Narziqulov bo'ladi. Avvalo savolni Sharif akaga bersak, Sharif aka, ushbu muvaffaqiyat bilan avvalo tabriklaymiz. Umuman olganda bu Osiyo chempionatiga tayyorgarlik qay darajada bo'lgandi? Aynan shu jiddiy tayyorgarlik ushbu g'alaba omili bo'ldi deb hisoblaysizmi? Assalomu alaykum. Bu musobaqamizda jiddiy tayyorgarlik ko'rdik biz. Birinchi tayyorgarligimiz bosqichimiz Belarusiyadan boshlandi. Musobaqalardan boshlandi. Musobaqalarga bordik Belarusiyadan, undan keyin Turkiyadan, undan keyin Polshada yoshlar o'rtasida jahon chempionatiga bordik. Yaqda bronza medal qo'lga kiritdik. Undan keyin Yangobodga kelib o'quv mashg'ulotlari yig'inida shida qatnashdik. U yerda tayyorgarlik ko'rdik. Mana murabbiylarimiz Osmonaka Qo'chqorov shida, Kelishod Rasulov bilan birgalikda hammamiz birgalikda ishladik. Ularga katta-katta rahmat aytaman. Shu musobaqaga oxirgi etapimiz, oxirgi bosqichimiz Yangobodda bo'ldi. Yangobod bazasida, o'quv bazasida bo'ldi. O'shida tayyorgarlik ko'rib, shidan keyin Osiyo chempionatiga jo'nab ketishdi. Tushunarli. Sitora, avvalo g'alaba bilan tabriklayman. Umuman olganda ushbu Osiyo chempionatidan olgan taassurotlaringiz, umuman raqibalaringiz borasidagi fikrlaringiz bilan o'rtoqlashsangiz. Osiyo chempionati juda ham keng va katta yo'sinda o'tdi. Raqiblarim kuchli edi, raqobat kuchli edi bizda. Finalda Qozog'istonlik Kuxtaga qarshi jang o'tkazib bordim va 5-0 hisobida g'alaba qozondim. Bunda men trenerlarim taktikasi va qo'llamalari juda ham katta yordam berdi. Osiyo chempionatini oldim, medalni qo'lga kiritdim va bu meni ustozimda yutug'i, Narzuxon Shartoqirovichga kattakon rahmat. Bu ularni eng katta yutuqlari va shu yo'sinda O'zbekiston boks federatsiyasi, Milliy Olimpiya qo'mitasi va prezidentimizga kattakon rahmat deb qolaman. Eng og'ir jang qaysi bo'ldi? Final jangi eng og'ir jang bo'ldi Qozog'istonga qarshi. Endi albatta, nafaqat o'zingizni shaxsiy murabbiyingiz, balki terma jamoa murabbiyi Lochin aka Elshod Rasulovlarni ham xizmati beqiyos, to'g'rimi? Albatta, ularda xizmatlari beqiyos, ularga ham kattakon rahmat deb ay qolaman. Kelajakdagi maqsadlaringiz bilan o'rtoqlashsangiz, aynan boks nuqtai nazaridan. Oldinda ko'plab musobaqalarimiz bor, xalqaro turnirlar, jahon chempionatlari. Ularda ishtirok etib, g'olib bo'lib, yanada bayrog'imizni balandlarga ko'tarib, madhiyamizni baralla kuylatish. Ushbu tilaklaringiz amalga oshishiga biz ham tilakdoshmiz. O'ylaymizki, kelajakda bundan-da ulkan yutuqlarni qo'lga kiritasiz. Rahmat.